Eskiçe zanglangan temir pancara rishotkalari davri o'tdi. Endi zamon talabi mana bunday ko'rinishdagi olibda nerjavika mahsulotida qilingan panjaralar davri keldi. Farqini solishtirib beradigan bo'lsa, oddiy panjara temirdan qilinganligini kraska qilasiz. Uje eskirgan hisoblanadi, keyin garantiyasi bo'lmaydi. Bu nerjavika mahsulotini uje zamon talabi shuni talab qilyapti, ko'rinishini uje ko'ryapsizlar, ham 10 yilga garantiya berishyapti, eskirmaydi. Bundan buyog'iga oldiga bosaveradi do'stlar. Biz hozir Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi Metal Mart korxonasini joylariga keldik. Video davomida tomosha qiladigan bo'lsalar, bu yerda nerjavika mahsulotlarini turli xirlari bor. Xitoydan prami to'g'ridan-to'g'ri olib kelishar ekan. Videoda sizlarga nerjavika mahsulotlari nafaqat panjara, rishotka va mana bu yerda boshqacha turdagi mahsulotlarni ham sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Ya'ni olibda eng boy akalarimiz uchun so'rilarimiz ham nerjavikadan qilingan. Endi do'stlar, biz Metal Mart korxonasini sotuvchilari Mirkomil akamiz bilan birgalikda nerjavika mahsulotlarini, narx-navolarini sizlarga tanishtirib ketamiz. Assalomu alaykum. Chaqirmasin. Sizning sayt sizlarga yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat aka. Mirkomil aka, nerjavika mahsulotlar turli xildagi, uje ko'zni quvnatyapti aka. Bir boshdan aytadigan bo'lsa, ko'pchilik yurtdoshlarimiz uyiga panjara rishotka qildirmoqchi bo'lsa, narxi yengiroqlardan xohlashadi-da, aka, arzonlaridan. Mana shulardan birma-bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Bo'ldi, sizga birma-bir eng arzon panjaramizdan boshlaymiz, aka. Eng arzon panjaramiz mana bu. 224 ming so'mdan boshlanadi, 3 qatorli. Turetskiy fason deyiladi. Turetskiy fason. Turetskiy fason, 3 qatorli. Hozir bu yerda yozuvlar turibdi, material xizmat jami. Aka. 1 metrga ketyaptigan material 164 ming so'm, usta xizmati olib borib o'rnatib beramiz. 60 ming so'm, jami 224 ming so'm bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha vodiy bo'yicha narxlarimiz dastavka xizmat ichida o'rnatish ustunovka. Vodiydan tashqari respublika bo'yicha narxlarimiz kelishgan holda bo'ladi. Demak, bu yerdan xohlasa materiallarni olishi mumkin yoki bitta telefon bilan ish bitayapti, o'zi materialni olib turib, usta haqqilari ham bor. Aha, olib borib o'rnatib beramiz. O'rnatib berish xizmati. Undan keyingi fasonimiz mana 245 ming so'mga chiqadi. 4 qatorli. Xuddi shuni 4 qatorligi. Bu fason klassikroq, oddiyroq. Oddiy skromniy fason. Acha ko'proq hozir qaysini ko'proq qo'yishyapti mana? Talab. Talabimiz hozir shu oddiy kelgan tepada yuqorida ko'ringanlar. 409 ming so'm balasina fasonimiz. Yonidagini aytadigan bo'lsa, mana yaltiroq qismi har bittasida bor ekan, chap tomonda uchta. Aralashgan. Aralashgan. Bitta burama arqon turbamiz ishlagan, bitta balasina. Narxi arzonroq chiqqan. Narxi arzonroq. Endi bu yerda qancha ko'rinishi olib talashib, mana bunday temir mahsulotlarimiz qo'shilgani sari narx oshar ekan. Qo'shimcha aksessuar qo'shilgan sari narximiz oshadi. Mana bu naqsh fasonlilari ichi aka. Bu naqsh fasonlilarimiz 357 ming so'mga olib borib o'rnatib beramiz. 1 metri. Xizmati 1 metri 100 ming so'm bo'ladi. Xizmati usta xizmati 100 ming so'm bo'ladi. Bu yerda ya'ni usta haqqisi, material jami o'tirib 457 ming bo'lyapti. 457 mingga chiqadi. Aka, xonadonlarga qaysilardan qo'yishyapti? Ishxonalarga qaysidan qo'yishyapti? Ishxonalarga oddiy mana profilli variantimiz bor. 263 ming so'm, 255 ming so'm. Farqi nimada desangiz, 263 ming so'mga mana bu profilimiz 09 stenkada bo'ladi. 250 ming so'mga 07 stenkada bo'ladi. 07? Aha. Undan keyin mana bu turetskiy uzukli variantimiz bor. Uzuklik deb aytsak, uzuklik. Bu to'rtburchak profil, bu turbeka. Nimada nima farqi bor desiz, mana bu bo'rtib chiqqan, suvarka bo'lmagan, uzuk qo'yilgan. 335 ming so'mga chiqadi bunimiz. 335 ming so'mga chiqadi. Mana bu naqshli fasoni uchun eng oldilaridan ekan aka. Bu naqshli fasonimiz 600 ming so'mga chiqadi shu ko'rinishda. Ba'zi birovlar shunday gul qilib turib, tepasini ham turba qilib bering deganlarga 508 ming so'mga chiqadi. Demak, narx bora-bora oshyapti. Bunisi kvadratga hisoblanadi. Bu kvadratga hisoblanadi. Derazaga panjaralarimiz. Derazaga panjara 350 ming so'm bir kvadrati.
bundan keyin mana bu yerda yana derazamizga boshqachalari ham bor. O yomon ekan aka. Aha. Ya'ni gulli naqshli fason. Gulli naqshli fasonimiz 450 ming so'm 1 kvadrati. 450 ming so'm. Do'stlar, quyosh nuri tushgani sari uzoqdan uje sizni uyingizni panjarasi ajrab turadi. Albatta, metal mart korxonasidan qilingan nerjavikaligi bilinib turadigan narsalar. Mana bu unimiz, yana bo'lakcha fasonimiz. Buni nomini nima deyshadi aka? Buni nomi soqqali. Soqqa. Ko'tarilib tush degan nomlar ekan. Soppa to'g'ri. Endi rishotkalarda panjaralar birma-bir hammasini tanishtiradigan bo'lsa, bularichi aka. Oynali fason ekan. Bu oynali fasonimiz. Bu oddiy o'ziga bo'laycha bo'lgan fason. Buni ko'proq qayerlarga qildirishyapti? Buni ko'proq ofislar yaqinizyapti, uy ichiga. Yopiq panelga yaqinlayapti. Bu uyni devoriga qarab turib, oynaga qilinadimi aka? Aha. Odam o'sha uyni holatiga qarab aynan rangi o'zgartiriladi. Ruchkasi yog'ochmi? Yo'q, bu tekstalet. Tekstalet. Ruchkasi tekstalet. Tekstalet deganingiz plastmassa bo'ladimi? Plastmassaga o'xshagan narsa aka. Plastmassa. Bu asosiy ustuniga qo'yiladi. Bu tumbalarimiz aka. 390 ming so'mdan boshlanib tumbalarimiz. 630 ming so'mgacha bor. Aka, bu hozir mana buni ko'rsatdi, oynali qismini, past qismini ko'rinish uchun qilib qo'yganmisizlar reklamaga? Ha, hali odamlar kelsa, buni qanday holatda o'rnataman, qayga o'rnataman degan maqsadga ko'zini oldiga keltirish uchun oson. Tasavvur qilish uchun oson bo'lishi uchun, osonroq, ha. Aytmoqchimanki, kafilarda yopishtirish xizmati yo'q sizlarda? Yo'q, yo'q, yo'q. Bizda faqat baryo xizmati. Tushunarli. Hozir asosiy nerjavika mahsulotlarini qismini aytib ketadigan bo'lsa, turlari puli necha puldan ketadi? Bu polni tillarangligi. Tillarangligi, ha. Buni qancha? Bunimiz 550 ming so'm. Bular uchun? 375 ming so'm bularimiz. Yonidagisi? 500 ming so'm. Bunimiz ham 500 ming so'm. 500 ming so'm farqini aytadigan bo'lsa, bu mana to'rtburchak fasonligi, keyin yoni qismi ham nerjavika. Bunisi buyon nerjavika faqat tillarangi. Tillarangiz. Bunisi aralashgan ekan. Aralashgan. Ham nerjavika, ham tillarang aralashgan. Narxlari necha puldan? Bunimizni narximiz 500 ming so'm bunimiz ham. Yonidagi. Bular ham 500 ming so'mdan. 500 mingdan. A bunisichi? Ha, unimiz 530 ming so'mga chiqadi. 530 ming. O'ng tomondagilar ham bir xil. Mana shunaqa bir xil. Shu atrofida. Bu holatchi aka mana. Bu holatimiz 443 ming so'mga chiqadi barelimiz. Ikki tomonlamali. Ikki tomonlamali. Profilli. Lekin biz devorda ko'rsatganimiz mana bu bir tomonlamali. Bir tomonlamaydi. Bu bir tomonlamali. Bu ikki tomonlamali variantimiz. Ikki tomonlama qilish nimaga kerak bo'ladi aka? Endi haligi lestnitsa qo'yilganda ikkinchi etajga chiqish bo'ladi. Ha. U yog'idan ham, bu yog'idan ham bir xilda ko'rinadi. Panjaraning o'rtiga qo'yadigan bo'lsa ikki tomonli qo'yiladimi aka? Demak, bir tomonlamasi faqat burchakka. Burchakka. Bu tushunarli. O'rtaga. Keyin mana bu tumbaning tepasiga kelsak, mana bu o'zgacha fasonda, yangilik tumbaga. Ha, o'zining holati bu, oldingi holati mana bunday. Ha, bu tagi bilan bitta yopishgan. Tagi bilan bitta yopishgan. Hozir ushlab turing-da buni. Farqi. Farqi. Mana. Endi sizlarga aloqaga chiqyapti. Vodi, Toshkent yoki boshqa voha tomon. Qo'shni davlatlardan chiqishyapti. Qo'shni davlatlardan. Qayergacha imkon bor xizmat qilish? Chegaramiz yo'q. Ketaveramiz. Farqi yo'qmi? Farqi yo'q. Demak, ustalarimiz mahsulotlar kerakli darajada lubo joyiga qilib berilaveradi. Lubo joyiga qilib beriladi, dastavkamiz ichida. Endi aka mana sraz telefon qilishdi bugun. Ertaga ishni boshlaylik deyishdi. Kutishadimi, kutishmaydimi? Holatga qarab, agarda bizda ustalar bo'sh jarayoni bo'lib qolsa, usta srazi jo'natiladi. Srazi. Srazi jo'natiladi. Bo'lmasamchi? Ha, bo'lmasam 1 kun yoki 2 kun ajdaniya bo'lib qoladi. Kutish kerak ekan, 1 kun. Kerak, 1-2 kun, ko'p emas. Tushunarli. Endi bunisi hozir ko'rsatgan fasonimizda ruchkasi faqat qanaqa material edi? Tekstalet. Tekstalet bo'lsa-ga? Bu turba varianti. Turba varianti, oynaga oq ekan-chi.
Bu arzonroq variantimiz. Bu necha pul? Bunimiz 650 ming so'm 1 metri. Unisi necha pul edi? 1.5 million so'm. 1.5 million so'm 650 ming. Teng barobarda qimmatroq bo'lyapti. Lekin shu varianti ham chiroyli. Chiroyli. Acha shuni oynagini hozir narigini rangidan qilsa yemaydi? Ha? Yo'q, jinda xunroq bo'lib qoladi bu. Chunki turbasi bir-biriga oynaga mosli yo'q, to'g'rimi aka? Bu ko'pincha tashkilotlarga. Tashkilotlarga. Ha, hozir bulari bir tomonlimi aka? Bu uzunlik variantimiz, profilga uzunlik qilingan. Bu ham o'zgacha fason, oddiy skromni chiqqan. Buni 1 metri 397 ming so'm. 397 ming so'm. Mana bu ikki tomonlisini, ya'ni bir tomonlisi, ha, uzunligi. Bu oynaligi, bu oynalik. Hozir ko'rsatganimiz oq rangi. Qarang, yodiviy oynalik. Yodiviy. A, yonidagisi nima bu? Bu valsovka xizmati. Hali balkonlar, barellar bukilgan holatda bo'lsa, o'sha darajada bukib qilib beraveramiz. Mana shu darajada. A, bu qana fason yana? Bu parmali o'zgacha bir yana bir fason. Narxi necha pul? 423 ming so'm 1 metri. 423 ming so'm. Aha. A, men videoda boshida boshlaganlarimni ko'rsatmadi. Ya'ni bu mana bu fasonimiz ko'prikka, boshqa joyga qilinadigan fason. O'zi aka qilinsa ikki tomoni bir xil bo'ladi, to'g'rimi? Ikki tomoni bir xil bo'ladi. Biz joyimizdan unumli foydalangan holatda bu tomonga boshqacha, bu tomonga boshqacha qilganmiz. Do'stlar, o'z ustalar ham biladi. Mana. Ya'ni ikki tomonlama qildirib qo'ymanglar demoqchiman. Albatta, hazil do'stlar. Buni tangasi katta ekan, narigisiniki kichkina. Kichkina. Bu ham talabga qarab ekan, to'g'rimi? O'zini odamni xaridorda nimasiga qarab qilib beraveramiz. Xohishiga qarab. Xohishiga qarab. Bu qayerlarga ishlaydi? Bu aka kiyimilgani. Kiyimilgani, kiyim do'konlariga, xo'jalikka. Aka ko'pchilik hozir so'rini so'rashyapti. Aha. Mirzaviyka mahsulotdan qilinganligini turlari xili qanaqa qilsa bo'ladi? Necha xil qilsa bo'ladi? Turi ko'p. Bizda hozirgi holatda 8 xil tur so'rimiz bor. 8 xil so'riniki. 8 xil so'rimiz bor. Narximiz buningki 6.5 million so'm. 6.5 million so'm. Razmeri nechiga necha? 2 ga 2.5 razmerimiz. 2 2.5. Asosiy qismi taxtasi qanaqadan qilingan? Bu MDF'da qilingan. MDF'dan qilingan. Tagini ham ko'rsatsa bo'ladimi? Ha, bemalol. Ana. Ya'ni o'rtasiga ham svarka qilingan joylari ham bor ekan-a? Ha, o'rtasiga ham svarka qilingan. Asosiysi mustahkam bo'lishi uchun shu qatori videoda boshida aytdik, mana Xitoyda uju yozuvlari ham turibdi, to'g'ridan-to'g'ri kelar ekan. Shuni aka, bu bo'ylarini ham, yon tomonlarini ham balandroq qilsa bo'ladimi? Klientni xohishiga qarab zakaz qilinsa, xohlagan razmerda, xohlagan ko'rinishda qilib beramiz. So'rin zakaz qilsa, masalan, necha kunda bitishi mumkin? So'r 2 kunda bitadi. 2 kunda. 2 kunda bitadi. Demak, qolgan mahsulotlarimizdan tez ish bitar ekan aka. Joyiga qarab kun vaqtini aytaveramiz. Masalan, 30 metrgacha barel bo'lsa, 1 kunda bitadi. 30 metrdan yuqori bo'lsa, 2 kun, 3 kun vaqt ketadi. 2 kun, 3 kun ketadi. Shu qatori nerjavika mahsulotlarda zapchaslari bor. Hamma aksessuarlar bor. Agarda misol uchun akalarimizning sifatlariga ishonch bo'lmaydigan bo'lsa, agar bu yerda mahsulotni o'zlaringizni alohida o'zini ham olishlaringiz mumkin ekan do'stlar. Mumkin. Bu ranglar nimaga endi? Nerjavika mahsulotlari. Dekorativni listlarimiz ranglari. Birma bir ko'rsataylikchi. Bu dekorativni listlar. Alohida olamiz. Farqlari nimada aka? Ranglarida. Do'stlar, turini farqini aytadigan bo'lsa, mana bu o'sha tilla rangi. Endi qaranglar. Xuddi shuni qizg'ichrog'i bo'lyapti. Bu yerda oynali fasoni mana. Bu ham tilla rang. Tagidagilari oynali bo'lyapti. Ya'ni o'zingizda oyna ham kerak bo'lmaydi. Nerjavikaga qarab turib ko'rsa beradi. O'zingizni ko'rib pardoz, mardoz boshqa narsa qilsangiz ham bo'laveradi do'stlar. Mana. Endi panjarani aka, bitta savol, mana bu qismini turbani o'zini bukib turib ketsa ham bo'ladimi? Bu ya'ni alohida zapchasimiz qo'yilgan ekan. Bu alohida zapchas qo'yilgan. Hozirgi kunda 95% odam qo'yg'izyapti bu narsani. Donasi 27 ming so'mdan. Chiqish, tushish, burilishga ishlaydi. Menga kerak emas degan odamga turbani o'zini kesib, ulab qilib beraveramiz. Turbani alohida ne? Bu yonlari alohida
o'zini kuluchida ham qatirlar. Qatirlar, suvarka bo'lib qatirlar. Suvarka qatirlar. Oynalar ham xuddi shunda singari do'stlar. Bu barelimizga 10 yil garantiya beramiz materialiga, usta serviziga 1 yil garantiya beramiz. Umumiy qilib aytganda, umumiy qilib aytganda, ha. Demek dostlar, Nerjavika mahsulotlariga 10 yil xizmat ko'rsatishga 1 yil garantiya berilyapti. Tashqaridagi ustalarni ham hamkorlikka chorlab qolamiz. Materiallarimiz bor. Kelishilgan holatda narxlarni arzonroq qilib beramiz. Do'stlar, yana bir adresni aytib o'tib ketaman. Andijon shahri, Shahrixon tumani, Metal Mart, ya'ni biz korxonasidamiz. Mana shu yerdan sizlarga videoda olib ko'rsatib o'tib ketdik. Aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, pastdagi telefon nomeriga aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar.